Burun Çintömür isimlik bir batır ötken ekan. O Maxtum Sula degan chiroyli singlisi bilan birga turadi ekan. Çintömür batır doim arg'amoq etig'i minib, Misran qilichini esib, kap-kap tayg'inini agashtirib, olg'ir burkutini beliga qo'ndirib, o'g'i chiqadi ekan. 7 boshliq Yalmavuz Maxtum Sulani bo'zaq qipti. Çintömür batır 7 boshliq Yalmavuz bilan 7 kuch kunduz elishib, 7 beshini chepib tashlabdi. Keyin Maxtum Sulani boshqalab bulab ketibdi. Çintömür batır singlisini bir ömür izlab, to'la yig'lab, ikki ko'zi ko'mas bo'lib qopdi. Çintömür batır oxiri singlisini tepibdi. Maxtum Sula aksining ko'ziga xosiyatlik olmutta yar olmasini sürtganken, ko'zlari asli kepti. Aka va singilning bir-biriga bo'lgan ajoyib qarindoshlik muhabbati so'zlangan bu hikoyani bilmaydigan birmi Uyg'ur bolasi yo'q. Çintömür batır uyda barmı, Misran qilichi qo'ziqda barmı, kap-kap kuchiki ishikda barmı, arg'amoq eti ig'ilda barmı, miyav mushiki